Sen neden bir bay bitti ya? Nimaga? Taşayımız diyeceğim. Vay Geçen ay zonanı gördüğümüz kan işte verdi. YouTube'da İşte verilen zonan. ideal işler, ideal. Yani bitti, spil gördü baş noktayı. Şu joydan Zona şuradayız. ucuzdu. Hemen şunu yüzden. Baş Yani bu 3 sil. joydan uçla bilmem ne. Ben bu Ya bari joydan uçuyordum. limit gene Silkan aldım. özden oldu. Limit gene aldım. Sonra için hozram bitimle tuttum. Başta 270 punk Europe koydu. Ha Resistim geç bu 3 flash geliyor bana. 207 yani onun geçe vardı. 2673 sonra birinci tek profitimiz böyle adı. İkincisi 207 2683. Bugün no farm analizinden berişimiz kerak. Lekin ne oldu? Bu narsa kecha YouTube'da 3. oktyabr kuni qilib berilgan analiz. Ya'ni har kuni ertalab soat 11:00'da berilgan analizlardan to'g'ri foydalansalaringiz bo'ladi. Şu no farm dediği ya bu arada. No farm'da. Kanaka. Hiç sağ ol bu da siz gitti. Ha, kanaka. Trenerim köpeği bitti. Nima? Taşayımız diş mesela. Matematik strateji dediği ne zaman düşünüyorsunuz? Matematik sıfırla bunu işler. Özüm matematik Şimdi strateji. bana bu Katerovka ile işleş, doğru mu? Aha, kanaydır. Burçak olsa da sağda okulaş yok, küşle buladı. Aha. Şu matematik strateji deyip Fibonacci Yok be. öğretiyorum. Böyle şey mi ana una sen bana kızık oğlum ana bakıyor. Algoritm strateji deyip SNR zonalarda algoritm strateji deyip fakat Hasan Hasan bölüp nomlarını uzatıp strateji yıkılıp çıkıyor şey yaptı. Gelin de bugün şu hakkında yaklaşalımız. Bugün Go. matematik traderlar ve algoritm traderlar hakkında yaklaşalımız. Açık hakikati açı veriyoruz. Onda açık hakikati yaklaşalımız diye biz birinci mavzu mesela matematik strateji. İctimai tarmoqlarda omma bo'lib ketgan matematik strategiya haqida gaplashamiz. Lekin o'zimizda ijtimoiy tarmoqlardan ham Telegram, Instagram, Facebooklardan ham ko'p savollar kelib tushyapti. Ya'ni matematik strategiya qanaqa, u haqida fikringiz qanaqa yoki live'da o'tiramizku, har kuni live bo'ladi. O'sha live'da o'tirgan paytimiz ham shu strategiya haqida fikringiz deydi. Bu strategiya haqida fikrim oddiy qilib aytganda, aktual narx degan tushuncha bu. Yoki aktual narx hozirgi S&P bozor, ya'ni joriy narx yoki bozorning minimum va maksimum orasidagi narx yoki burchak ostidagi narxlardan kelib chiqqan holatda ishlatiladigan strategiya tushuniladi. O'zimni tushuncham, ya'ni u aktual bo'lgan narsa. Lekin oddiy qilib aytganda aktual strategiya deyilganda ya matematik strategiya deb aytilyapti, lekin u joyda Fibonacci. Fibonacci nima kerak bu qismda? Fibonacci o'rgatilyapti. U Fibonacci o'rgatilmaydi u yerda. Fibonacci masalan oddiy qilib aytganda ICT'da ham Fibonacci ishlatsa bo'ladi. Klassikada Şunaka. ham ishlatsa bo'ladi. Bu bozorda juda ham qiyinlashtiradi oddiy qilib aytganimizda. Chunki bozor juda ham oddiy. Oddiy qilib aytganda deganimizda, masalan, efirlarda ham ko'p aytaman, bozor minimum va maksimumdan tashkil topgan va SNR zonalardan, aktual narxlardan tashkil topgan. Bozor doim zonadan zonaga yuradi. Uni qiyinlashtirib qanaqadir kosinus, sinus qilib tashlash kerak emas. Odamni miyasini murakkablashtirib tashlash kerak emas. Oddiy Yorib qilib chiqib ketdi aytganda, shu narsa hammani. yo u Bomba. yorib chiqyapti, lekin o'sha narsani ispotlab berishga kelganda bu Fibonacci'ni yoki o'tgan tarixdan ispotlashyapti. O'tgan tarixda ana yosh bolaga bitta qalamcha bersangiz ham bozorda mana bunday qilib strategiya tuzib beradi. Shuni emin aytdim sizga, man matematik strategiya deganda nimani tushunasiz dedim. Keyin man o'zini Da. videosini ko'rib qoldim, Fibo tortib turibdi. Man Fibo'ni tushunaman, qanaqadir uruvindan uruvinga tortiladi, zonani ko'rish uchun ham, Da ili minimum bilan minimum maksimumdan tortiladi. maksimumga. Minimum bilan maksimumga Tushunmay tortilganda qoldim matematikaga nima aloqasi bor. da minimum bilan maksimumga tortganda aktual narxda savdo qilishimiz o'sha joyda ham bitta narsa bor. O'sha Yibandi. joyda ham razvorotni nuqta hosil bo'lishi kerak. Birinchi navbatda razvorotni nuqta hosil bo'lmasa biz folbe emasmiz, bozorni bo'lsa harakatga keltiruvchi. O'tib ketgan bozorni hamma ham keltira oladi. Lekin hozirgi joriy bozorda bo'lsa ko'pchilikda qo'pol qilib aytganda aql yetmaydi. Mana bu yerda muncha ishladim, mana bu yerda muncha ishladim deb oddiy qilib aytganda oddiy xalqda va treyderlar psixologiyasini buzyaptida. Mana buncha pulni muncha qilib. Yo'q, qilyapsan, o'shanda realni live savdoda qilib ko'rsatib ber. Live savdo qilib ko'rsatib berganingdan keyin u isboti bilan bo'ladi. Masalan, ko'p treyderlarga aytaman. Ideya bordi. Qanaqa edi? Davayti man shu misol uchun ko'rib o'tirganlar, bar treyderlar Aha. ko'radi. Men misol uchun qanaqadir negativlar ham bo'ladi. Bizada doim live bor misol uchun har kuni. Da, YouTube'da ham. Xohlovchilar, mana shu temaga fikri borlar, davayti kirsin misol uchun efirni o'zida. Ispoti bilan Ha, deysizda. ispoti bilan. Gap ispoti Ha, bilan. ispoti bilan Matematik bo'lsa strategiya. o'tirib. Yoki algo trader, qanaqa trader bo'lsa ham, masalan, o'zini strategiyasi Ha, bo'lsa. o'tirib gaplash. Bunaqa gapirgandan ko'ra davlat efirda hamma ko'rsin. Unda ham bo'lmasa shu videoni ko'rganlar masalan matematik strategiya traderlar bo'ladimi yoki algoritm traderlar bo'ladimi o'shalarga jo'natib qo'ysalaringiz ixtiyoriy vaqtlari biz har
kuni soat 14:00 dan 16:00 yoki 17:00 gacha live savdo bo'lib o'tadi. Shu treyderlarda masalan oddiy qilib ko'proq aytganda strategiyasini maqtaydigan treyderlarni liveda kutamiz. Ya'ni xohlashsa SNR strategiya bo'yicha, xohlashsa ICT strategiya bo'yicha savdo qilib o'tamiz. Ya'ni bu oddiy qilib aytganda ham o'sha strategiyasi spoti bilan bo'ladi. Ham hammaga foydali bo'ladi, ham birgalikda savdo qilib, masalan, qolganlarga ham foydasi tegadi bu narsani. Endi qaraysizda bu narsani chiqarib olishdan maqsad oddiy qilib aytganda ko'pchilikni psixologiyasi buzilib, kimdir mashinasini sotyapti yoki kimdir uyini sotgan holatda bu sohaga kiryapti. Bu soha juda ham oson soha emas, lekin oddiyligi to'g'ri, oddiy narsadan kattaroq daromad qilishimiz mumkin, lekin o'sha oddiy xato tufayli kattaroq zarar ham qilishimiz mumkin. Bu narsa bo'yicha bu kimdir strategiyasini yomonlash yoki qaysidir treyderni yomonlash emas. Prosta hamma narsani me'yor bo'ladi-da, me'yordan chiqmagan holatda ishlatishni maslahat beraman. Chunki ko'pchilik aldanib qolib, ko'p minusga kirib ketyapti bu soha bo'yicha. Masalan, xohlovchilar bo'lsa, masalan, shu videoni masalan do'stlaringizga jo'natingizlar yoki ixtiyoriy vaqtda 14:00 dan 17:00 gacha har kuni Telegram va YouTube kanalimizda stream bo'lib o'tadi. Birgalikda o'sha narsalarni spoti bilan ko'rishlaringiz mumkin SNR zona. Lekin bozorda shu narsani unutmaysizlar. Doim bozorda zonadan zonaga yuradi va minimum maksimumlar doim aktual narxlar hisoblanadi. O'sha aktual narxlardan kelib chiqadi hamma strategiyalar.